Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu aleyhi Resulillah. Soç qo'yishlik, erkaklar soç o'stirishligi haqida so'raldi. Bu sunnatmi yoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonida bo'lgan shunchaki odatmi? Soç erkaklar soç qo'yganda, agar ayollardagi darajada uzun qo'yib yursalar, mana bu haromligida shubha yo'q. Ayoldikidek uzun qilib qo'yadi. U masalan beliga tushib turadi yoki belidan yuqoriroq yelkasini yarmiga tushib turadi. Mana bu darajada soch o'stirish u mutlaqo nojoiz erkaklarga. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda la'anallohu al-mutashabbihina minar rijal min nisa. Alloh subhanahu va taolo ayollarga o'zini o'xshatadigan erkaklarni la'natladi deganlar. Erkakda unaqa darajada sochi bo'lmaydi. Buni beliga tushib turadigan sochi bo'lmaydi erkakda. O'shanaqa bo'lsa bunday orqasidan qaragan odam uni erkak deb o'ylamaydi. Ayol deb o'ylaydi. Shuning uchun bu la'natlangan. U darajada o'stirishlik, ya'ni. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan kelgan u kishini zamonidagi soch qo'yilishlar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ham soch qo'yishlari Rasulullohni vafro deb kelgan yoki jumma deb kelgan sochlarida yoki boshqa arabiy lafzlar bilan kelgan. Bularning ma'nosi yelkalarigacha sochlari bo'lardi. Yoki quloqlarining yumshog'igacha sochlari bo'lardi deb kelgan. Mana bu dalolat qiladiki, shu ikki xil ko'rinishda yurganlar. Gohida yelkalarigacha tushgan sochlari tushsa, ya'ni yelkaning ustiga qadar, gohida quloqlarining yumshog'iga qadar sochlari yetgan. Bu sahih rivoyatlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan kelgan. Shuni orasida sochlari o'sib qisqarib yurgan, lekin hech yelkadan pastga tushib ketmagan. Va sochlarini tagidan olganlari esa faqat ihromdan chiqishda olganlar. Ya'ni ihromdan chiqishda sochni olish sunnat, o'shaning uchun unda tagidan olingan. Endi bu ish soch qo'yishlik, ya'ni sunnatmi yoki odat bo'lganmi desa, buni biz qayerdan bilamiz? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida bir ish qilinsa, bu ish o'sha zamonda hamma odamlar qiladigan ish bo'lsa, keyin Rasululloh shunga qaramasdan unga buyursalar, mana bu uni sunnatligiga dalolat bo'ladi. Masalan, Rasululloh zamonida hamma soqol qo'yib yurardi. Abu Jahl, Abu Lahablar ham soqol qo'yib yurardi. Hamma kofirlar ham soqol qo'yib yurardi. Hamma soqol qo'yardi. Lekin shunga qaramasdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam soqolni yana buyurdilar. Avful liha, soqolni uzun qilib qo'yinglar dedilar. Mana bu dalolat qiladiki, bu sunnat ekan, shunchaki urf odat emas ekan. Xuddi shuningdek, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonida aksar odamlar soch qo'yib yurardi. Mushriklarda ham soch qo'yganlari bo'lardi, musulmonlarda ham aksari soch qo'yganlar bo'lardi. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam soch qo'yinglar deb buyurmadilar. Mana bu dalolat bo'ldiki, bu sunnat emas, shunchaki o'sha zamondagi urf odat ekan. Chunki bizga bir ish sunnat bo'lishligi uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shuni buyurgan bo'lish kerak. Bu buyurganda farz qilib yoki sunnat e'tibordan deb amrda olinadi, lekin hech Rasululloh buyurmagan, shunchaki o'sha zamonda bo'lgan ishlar, bularda tabiiy insonning o'zini xilqatiga tegishli bo'lgan ishlarni sunnat ham deb olinmaydi. Kimdir Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ergashib soch qo'ysa yaxshi, yomon ish qilding deyilmaydi. Lekin ba'zi fuqaholar buni haqiqatda urf odatga qaytarishgan. Chunki odamlarni urfidan ajralish bu xuyalalik deyiladi. Ya'ni manmansirash deyiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam masalan hadisda kelgan: "Nahan nabiy sallallohu alayhi vasallam an siyabi shuhra." Payg'ambarimiz mashhurlik libosidan qaytardilar deyilgan. Nima degani bu? Mashhurlik libosi. Buni sharhida aytishganki, mashhurlik libosi degani bir inson bir xil kiyimni kiyib oladi, u yurgan joyida hech kim uni kiymagan bo'ladi. Hammadan ajralib bir balon kiyib oladi. Haligi odam butun jamiyatda ichida ajralib turadi. Ana shunaqa qilib kiyinishdan qaytardilar degan. Nima uchun? Chunki bu manmansirash, hammani o'ziga qaratib, shunga o'xshab manmansirashga o'xshab qoladi. Hammadan ajralishga o'xshab qoladi. Bu ish joiz emas. Insonlarda o'tasida ulardan ajralib bir buzg'unchilikni chiqarishlik, ya'ni. Soch qo'yishlik ham odamiki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam buyurmadimi? Buyurgan dedi-ki, biz qilaverardik. Ajralamizmi, ajralmaymizmi, farqi yo'q. U sunnat deb qilar edik. Lekin buyurmadi Rasululloh. Endi Rasululloh buyurmagandan keyin biz aytdik, uni sunnat ham vojib ham deb olmaydi. Kim qilsa yaxshi dedik. Endi shu kim qilsa yaxshi degan ishni qilaman deb, mana bu yuqoridagi
ishga o'xshab qolmaydi odam. Ya'ni hech kim soch qo'ymaydigan joyda soch qo'yib, hammadan ajralib, hammani o'ziga qaratib, o'zini ham boshqani ham fitna bo'lishligiga sabab bo'lmaydi odam. Ana bu urf-odatga qaytiladi shuning uchun. To'g'ri, Rasululloh ham hadisda aytganlar: "Man kana lahu sha'run falyukrimhu." Kimni sochi bo'lsa, sochini parvarish qilsin deganlar. Sochini ehtirom qilsin deganlar. Mana hadisdan asl dalil chiqqanki, soch qo'yish sunnat emasligiga. Chunki Rasululloh soch qo'yib parvarishlanglar demayapti. Kimni sochi bo'lsa deyapti. Ya'ni bu degandan dalil chiqadiki, kimnikidir sochi bo'lmasa, parvarishlab o'tirishga hojat yo'q. Kimni sochi bo'lsa parvarishlasin deyaptilar. Soch qo'yish sunnat emas, lekin qo'ygan bo'lsa uni parvarishlash sunnat. Chunki mana amr qildi Rasululloh. Qo'ydingmi, endi parvarishlaysan. Uni ana patalakka o'xshatib yurmaysan deyiladi. Uni parvarishlaysan. Yuvadi, taraydi, moy suradi, uni patlatirib yurmaydi ya'ni. O'sha parvarishlaydi. Kimni sochi bo'lsa, uni ikrom qilsin deganlar. Uni parvarishlasin deganlar. Ana bu parvarishlashga amr keldi, lekin soch qo'yinglar degan amr kelmadi. Shuning uchun soch qo'yishlik sunnat emas. Alloh a'lam.